Erta yoshli bolalarni ko'p terlashi, deylik 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalar erta yoshli bolalar hisoblanadi. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda ham ko'p terlash kuzatiladi. Ko'p terlashning eng ko'p sababi bu vitamin D yetishmasligining oqibatidir. O'zi umuman vitaminlar 2 xil bo'ladi. Suvda eriydigan hamda yog'da eriydigan vitaminlar. Vitamin D3 bu yog'da eriydigan vitamin hisoblanadi. Demak, mana shu erta yoshli hamda 1 yoshgacha bo'lgan bolalarning orasida vitamin D'ga nisbatan ehtiyoji yuqori. Vitamin D o'zi 5%gina deylik, oziq-ovqatdan organizmga kiradi. Qolgan 95%i quyosh ultrabinafsha nurlari ta'sirida shakllanadi. Ultrabinafsha nurlari demak, ertalab quyosh chiqqandan toki deylik 10-11gacha ultrabinafsha nurlari bo'ladi. Undan keyingi quyosh nurlari bolalar uchun foydali emas. Organizmda asosiy vazifasi kalsiy hamda fosforni almashinuvini ta'minlab berish. Shuning uchun har bitta kasallikni davolagandan ko'ra oldini olgan afzal degan aqidaga rioya qilgan holda, demak, bolada terlash erta yoshda yoki 1 yoshdan 3 yoshgacha yoki 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda raxit profilaktikasini o'tkazishimiz kerak yoki deylik, vitamin D ni erta yoshda o'sha bola tug'ilgandan keyin 2 haftaligidan boshlab regularni berishimiz kerak. Shu maqsadda Numakids kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan kalsiy hamda D vitamin D 3 ni o'z tarkibida saqlaydigan Bonnie mahsulotini tavsiya qilamiz.